Rahmat, rahmat, umringiz sog' bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum xonimlar hamda janoblar, aziz yurtdoshlar. Dobriy vechir, dorogiy dami gospoda. Assalomu alaykum qardoshlar, qadrimaylar, aylanayni hurmatli qonoqlar. Assalomu alaykum do'stonay aziz Nuriddin tojsar. Assalomu alaykum yaxshilari, qutlu qadam kishilari. Shodlik to'la ko'ngillari, uzun qisqa og'alari, opajonlari, xolajonlari, ham shumtaka bolajonlari. Eshon xo'ja domlayu xursand bo'lgan bojalar, xullas kelam davramizga tashrif buyurgan aziz xonimlar hamda janoblar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hamisha hamvaqt bo'linglar. Qatoringlardan hech qachon kam bo'lmanglar. Tanijonlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin, topganlaringizga Alloh rizq-rosasiga barokat bersin. Bugun kechamizning qahramonlari aybsiz, aybdor insonlardek boshlanib turgan Tohir Zuhro, Layli Majnun, Farhod shirinlari o'zbegimizni ko'rkiga ko'ra bir chiroyli qarsaklar bilan o'tirishga ruxsat bersak, marhamat. Agar malol kelmasa bir qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab qo'ysak yoshlarimizni. Asal oyi qisqaginadan bir oygina etarmish davom, lekin bizda yillar o'tsa-da asal oyi bo'lmaydi tamom. Bizda oshiq dillarning yuragida g'azal bo'ladi, sevgi bilan qurilgan umr oxirigacha asal bo'ladi. Kelin kuyovdan, kuyov kelindan ikkalasi bir yildan keyin beshik atrofidan aylansin ilohim. Tanijonlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bugungi misol oqshom kechasiga tashrif buyurgan mehmonjonlar, hammalaringizga yana ming marotaba aytamiz, qadamlaringiz qutlu kelsin. Bugungi nikoh to'yimizda beminnat xizmat qilayotgan ajoyib insonlarimiz, Shirin bobo to'yxona sohibi sohibalariga, qolaversa oltin tasmalarga muhrlayotgan video muhandis akalarimizga, barcha-barchalarga, sahnachiyu 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda davramizni mana hozir yoshlari ulug' ajoyib insonlarimiz aytganlaridek davom ettirishga ruxsat berdilar. Bugungi kechamiz barchalarizga yaxshi kayfiyatlar bilan xizmat qilamiz deb mana shu yerga kelganmiz. Qolaversa bugungi kechamizni ajoyib egalari, to'y egalari, ham kelin taraf, ham kuyov taraf Allohning nazari tushgan bandalar. Qolaversa ajoyib san'atkorlar, ustoz san'atkorlari ilmini, bilimini, ta'limini olgan ajoyib insonimiz. Qolaversa o'zlarini chiroyli kuy qo'shiqlari bilan har bir insonni xonadonda yaxshigina kunlarida, to'ylarida, ajoyib tunlarida xizmat qilib kelayotgan ajoyib insonimiz. Bir nechta shogirdlarga ustozlik qilib kelayotgan hamda ajoyib ustoz san'atkorimiz, O'zbekiston xalq obizi Soyib Niyozbek, eng sevimli shogirdlaridan Obidjon akamiz ham. Qolaversa vodiyda Jaloliddin bo'lsa, bizni olatimizni Jaloliddini davramizda o'zlarini chiroyli qo'shiqlar bilan, gitaralar bilan davramizga bezak beradigan Adhamjonni ham bugun jiyanlari to'yi. Ham Obid akamizni, ham Adhamjonni jiyanlarini to'yi bugun shou bo'ladi xudo xohlasa. Ya'ni ikkala taraf ham san'atkorlar oilasi bo'lgani uchun bugungi kechamizni ajoyib fayziga fayz, ham ko'rkiga ko'r qo'shadigan san'atkorlarimiz juda ham ko'p bo'ladi. Faqat sizlardan kerak bo'ladigan narsa bitta, bir chiroyli qarsaklar bo'ladi, bo'ldi. Faqat davramizga ham fayz, ham ko'r kiritadigan albatta sizlarsizlar. Men hozir davraga hurmatli ehtiromla taklif qiladigan ajoyib insonim, O'zbekiston xalq obisi, hurmatli ajoyib ustoz san'atkorimiz Soyib Niyozbek, eng sevimli shogirdlaridan Obidjon Obidovni bizni chiroyli guldiraz qarsaklar bilan davramizga taklif qilsak-da, bugungi jiyanlarini baxtli kechalar bilan qutlagan holda davramizni navbatini mana shu Obidjonga beramizda, davramizni davom ettiramiz. Marhamat. Toyga kelar qariyosh
kızlar kalan kaş, toyga kirar kar yaş. İki kızlar kalan kaş, hamma kursan toy desa, mihmanlar kutlat gelse. Hamma kursan toy desa, mihmanlar kutlat gelse. Mübarek toy mübarek, toylarınız mübarek. Gün aytayli yerler akasa kılmazım ne. Toyda aytayli yerler oyun çıkılmazım ne. Bağırak toy mu bağırak, toylarınız mı bağırak. Toylarınız mübarek.